Uylanasanmi, yo'qmi? Qo'y aka. Без эмоций o'yinini keyingi ishtirokchisi. Aka, eng full настройка ngizni tayinlang. Emotsiya umuman ko'rsatmang. Eng puli? Oxirgi marta ovqat qachon yedingiz? Bir soat bo'ldi. Aha, paket olib oling. Nima bo'ldi? Bilib to'xtab. Eng puliga qo'yaylikmi, aka, bu 50%. Hali bu full emas. Yo'q, aka, mana просто mana лобовой bor-ku, 100% qo'ysa лобовой sinib ketadi-da. Ovqatlaringiz qayerda? Aka. Nima yedingiz? Bunaqa deb o'ylamadim, men o'g'il bolaga. Aka, bitta qo'ying yana. Yana bitta qo'ying. Bitta qo'ying. Eng pro maxini qo'ying, eng pro maxini. Chunki Zora shundan keyin uylansa. Uylantiradigan muzika qo'yasiz aka. Uylanasanmi, yo'qmi? Uylanaman. Qo'y aka. Nimaga? O'tiring, o'tiring. To'xtang, просто 60% deb bo'lib qoldi-da. 60%. Och eshikni. Bo'pti. O'tirasan hozir. O'tir. O'tir. Давай.